Hayvon, yovvoyi, дикарь, qo'yib yubor meni. Qo'yib yubor meni. To'xta! Ana, ana, lapashing ketdi, qara. Yugur, yeta olasan. Endi uygacha qanday boraman? Men bilmayman endi. Unda men ham ketdim uyga. Пока, пока. Meni mototsiklda uyga olib borib qo'y. Сначала hayvon, дикий, yovvoyi. Endi uyga olib borib qo'ymi? Yaxshi taktika. Kim o'rgatgan bunaqa манера larga? Endi men shu yerda qolishim kerakmi hozir? Bo'pti, chiq. Sal sekinroq. Qisib qo'yib olsa, sal yengilroq.